bitta ko'rishda vau deydigan mana bu xonadonni qaranglar, kattaligini. Bu bugungi yangi obyektimiz Shayxontohur tumanida joylashgan labzeydi. 20 sotixli hovli, 20 sotix kattaligini qaranglar, fasadlarimiz ham. Xullas, rovni to'g'ri to'rt burchak hovli, binoimizning kvadraturasiga keladigan bo'lsak, 1,5 ming kvadrat. Podvol birinchi va ikkinchi qavatlarimizni kiruvishidan boshlab video obzorini qilib beramiz. Bu asosiy kiruvish eshigimiz o'rtada. Keyin bu yon tarafimizda bo'lsa, mashina kirishi uchun joyimizni qoldirgan. Bilmayman, bu hovliga 30 ta, 40 ta, 50 ta, bilmayman, nechta mashina sig'adi mana shu ko'rinishini bitta o'zingizlar mana shu videoda ko'rib turganingizda. Qani o'zingizlar hisoblab aytinglar, 30 ta mashina hovlimizga sig'dirsa bo'ladimi yo 40 ta. Bu yoqda darvozamizga kirdik, kirganimizda chap qo'limizda qorovul xonamiz joylashgan. Qorovulimiz uchun bu yerda o'zi kamerasini xonasi va yonida bo'lsa o'zini yashashi uchun ham sharoitlari qilingan. Endi bu hovlimizni ichkarisini ko'rsatishdan oldin aytib o'tadigan muhim narsamiz shundaki, bu hovlimizni dokumentlari noturar, ya'ni ofis uchun mo'ljallangan. O'zi yo'ldan ham uzoq emas, mana bu yo'l yuzida shunda turgan navostroyka bor, labzey navostroykasi. O'shandan 100 metrmi kirilganda mana mana shu chiroyli hovlimiz noturar, ya'ni ishxona uchun mo'ljallangan. 1,5 ming kvadrat. Hozir bu yerdan ko'rinishi mana 2 qavatu orqa tarafimizdan ko'chaga chiqadigan taraflari ham qilingan. Ya'ni zo'r tarafi shundaki, bu hovlimizni fishkasi desak ham bo'ladi. Orqasidan suv oqib o'tgan. O'sha labzedagi oqar suv bor-ku, shu uyimizni, shu hovlimizni shunda orqasidan oqib o'tgan. Xullas, ko'p gapirmanglar, o'zingizlar bitta ichkaridan planirovkani ko'rib baholab o'tinglar. Shunda kirdik. Mana bu katta xonadan boshlaydi. Eshigini o'zini qaranglar. Ikki yoq tarafga ochiladigan bo'lsa, juda chiroyli. Qani mana mana shu roparamizdagi xonamizdan boshlaymiz. Bitta katta zalimiz, bu переговорный deysizlarmi? Yoki direktorskiy kabinet deysizlarmi? Patologlarni balandligini o'zi mana shu xonani katta qilib turibdi. Yana zo'r tarafchi, shunda suvni bo'yiga qaragan bu yerda balkonimiz bor. Orqa hovlimiz va shunda suvni bo'yiga mana mana shu balkonimizdan ko'rayotganingizdek chiroyli vid. Suv tarafga qaragan balkonda kechqurun bu yerda kofe ichib o'tirsangiz, vobshe chiroyli joy, oqar suv. Roparamizda bo'lsa Sazanchik kafesi joylashgan. Xonadonimizga shunda kirib keldik. Chap qo'limizdan xonalarni birma-bir ko'rsatib o'taman. Domofonimiz joylashgan. Bu yerda birinchi xona bu oshxonamiz. Albatta ishchilar uchun kerak bo'ladigan xona, bu yerda bitta oshxonamiz. Bu yerda bu binoimizda oshxona ikkita. Birinchisi bu yerda, keyingisi podval qismida. Keyingi xonamiz bu yerda, o'zini ichida sanuzeli va garderobnisi bilan. Xullas, birinchi qavatimizning o'zida oshxonadan tashqari va bitta holdan tashqari 9 ta xona. Bu yana bitta zalimiz. Keyin bu yana bitta xona, o'zining ichida sanuzeli, garderobnisi bilan. Va shunda roparamizda bo'lsa yana bitta kichkina xonamiz. Kirganimizda o'ng tarafimizda bu hol. Albatta bu joyimizni ham to'sib bitta xona qivorsanglar bo'ladi. Keyingi xona bu yerda o'zining ichida sanuzeli va garderobnisi joylashgan. Yonida yana bitta xonamiz, katta zal va yo'ligimizdan to'g'ri chiqqanimizda yana bitta xonamiz joylashgan. Va yonidagi xonamizda bo'lsa, xuddi shunaqa garderobni va sanuzeli ichida. Ikkinchi qavatga chiqdik. Chap qo'limizdagi xonalarimizdan hozir ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu yerda birinchi xona, kabinet, keyin yonimizda bu xonamizni ichida o'zini sanuzeli bilan. O'zi har bitta xonamizda ham konditsionerlarigacha qo'yilgan. Ikkinchi qavatimizdagi uchinchi xonamiz. Ikkinchi qavatimizdagi to'rtinchi xona o'zini ichida sanuzeli bilan. Ikkinchi qavatimizdagi beshinchi xona. Bu katta ko'rayotganingizdek konferens zali qilib qo'yish uchun. Oltinchi xonamiz.
7-chi xonamiz. Keyin bu yerda 8-chi xona va shunda yonimizda bo'lsa 9-chi xonamiz. 2-chi qavatimizdan o'zida 9-ta xona. Xolini oldidan qarasanglar-chi, 2 qavatli uyga o'xshaydi-yu, orqasidan qarasanglar 3 qavat. Chunki bu yoq tarafimizda kak podval emas, polnotenni qavat ko'rayotganingizda o'rtadan kiradigan eshigimiz, ana zaldan balkon dedim-ku, mana mana shu zaldan balkonga chiqurish tarafimizda. Endi hozir eng pastki qavatimizdan ham planirovkasini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Bu ikkinchi oshxonamiz. Katta ishxona bo'ladi-yu bu. Bitta oshxona aniq yetmaydi deb yoqqa. Yonida bitta xonamiz joylashgan. Keyin shunda oshxonamizning yonida bu yerda ikkinchi xonamiz joylashgan. Ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi bu xonamizdan. Va yo'ligimizdan birma-bir o'tiladi. Bu yerda kladovaya komnatamiz. O'rtada xol, ko'cha tarafga chiqadigan eshigimiz qoldirilgan. Kotelniyimiz joylashgan, pastki qavatimiz uchun sanuzelimiz joylashgan. Va yo'ligimizdan shunda o'tganimizda bu yerda pastki qavatimiz uchun sanuzel, albatta sauna, bu yerda sauna turetski hammam va bu yoq tarafimizda bo'lsa katta basseynli zonamiz joylashgan. Juda chiroyli panoramali vid hovlimiz tarafga qaragan ko'rayotganingizdek, shunda hovli tarafga qaragan oynalarni ochib qo'ysanglar, bu joyimizni yozgi basseyn ham qilib ishlatsanglar bo'ladi. Ko'rdinglar o'zingizlar, mehr rostakasim berilgan hovli. To'g'ri, endi bu pad ofis bo'lib turibdi. Mo'jud olgan odam uchastka qilib olishi ham mumkin. Lekin ishxonaga baribir ideal. Har bitta xonalari razdelni, konferensiya zallarigacha xullas tayyor qilingan. Bu joy sotilyapti. Biz reklama qilib berdik. Joy egalarining telefon raqamlari bo'lsa, videoni opisaniyasida.